Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, birodarlar. Mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan bitta pritsepni sotilgan. Shuni razmerlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi sanamiz 2026-yil 16 mart sanasida bitta pritsepni zakazga tayyorlangan pritsepimiz topshirdik. Pritsepimiz razmeri 2,5 ga 1,5 razmerda bo'ldi. Krelasi ichkarida bo'ldi mana. Tagi taxta bo'ldi. Qalin qalin profillardan balonlarni endi almashtiramiz. Hozir yangi eshiki orqa qismi pastga ochiladigan bo'lyapti. Hozir ochib ko'rsatamiz. Mana o'rtoqlar, e'tibor qilamiz. Bu chorva mollari o'zlari yurib chiqishi uchun, xudo xolasa, mana taxtalariga e'tibor qilinglar o'rtoqlar. To'rlik qalin taxtadan qilingan. Krelasi ichkarida. Bemalol molni, chorva mollari o'zi yurib chiqaveradi. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Mana murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilasizlar. Juda qalin listlardan baquvvat qilib tayyorlangan. Balonlarni xudo xolasa endi almashtiramiz. Do'stim, qaysi tumandansiz? Shikor. Mirishkordan. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Bo'ladi, yaxshi qilasiz. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'ladigan bo'lsa, zakaz beraverasizlar. Ichkarida ham zakazga tayyorlanayotgan pritseplar bor. Mana bu 2,5 ga 1,5 mollarning bosh qismi chiqib turishi uchun, chorva mollar bosh qismi chiqib turishi uchun 40 santimetr oldiga chiqarilgan 2 moslik 3 tonnaga mo'ljallangan, juda baquvvat, 3 tonna bemalol javob 3 tonnaga. Mostlar bilan juda mustahkam qilingan. Mana bu nonchi akaxonlarimizga ishlari ham aktivga bo'lgan. Xudo xolasa shunaqa pritseplar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Shamol keskich oldari. Ustidan tent ham qo'yiladi buni. Mana bu yerda razmer nechi buni? 2.30 ga 1.30 razmerda ekan. Mahmud, mana bu razmer nechada? 1.70 ga 2. 1.70 ga 2,5 razmerda katta. Bir moslik katta pritsepimiz. Bu bir moslikmidi, Bayram? Bir moslik. Bu ham bir moslik. Razmer nechi edi buni? 1.5 ga 2.40. 1,5 ga 2.40 razmerda ekan. Oldi chiqqandan 2.75. Polvon, bu nechiga nechi bu razmer? 2.40 ga 1.40 ha? 2.40 ga 1.40 razmerda. Xudo xolasa kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Ko'chada ham mana tayyor pritseplarimiz, bir moslik, ikki moslik tayyor pritseplarimiz bor. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida Yerqo'rg'on tomondan kelaverishda mashina bozoriga 300-400 metr yetmasi 8 etajli domning ro'parasida mana avto skrap servisga kelasiz. 8 etajli domning ro'parasida pritseplarimiz nalichida ham bor, zakazga ham tayyorlab beraveramiz. Har xil razmerda bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.